Ilm-fan va innovatsiyani rivojlantirish, xususan bu sohadagi yutuqlarni tijoratlashtirish va ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlashda intellektual mulkning ishonchli himoyasini ta'minlash juda muhim. Keyingi yillarda bu boradagi huquqiy asoslar mustahkamlanib, intellektual mulk sohasi tubdan isloq qilinmoqda. Viloyat adliya boshqarmasida bo'lib o'tgan seminar-treningda ushbu yo'nalishdagi tartib va qoidalar batafsil tushuntirib berildi. Adliya vazirligining intellektual mulk sohasiga mas'ul bo'lgan mutaxassislardan iborat bo'lgan ishchi guruh tomonidan tashkil etilgan tadbirga mutasaddi davlat organlari va tashkilotlar, ommaviy axborot vositalari vakillari hamda tadbirkorlar taklif etildi. Ko'rib chiqilgan asosiy mavzu esa kontrafakt mahsulotlarga qarshi kurashish va uning oldini olish. Sir emas, bugun ichki bozorda ushbu turdagi mahsulotlar ko'p uchraydi. Kontrafakt tovarlarni ishlab chiqarish va sotish nafaqat original ishlab chiqaruvchilarning intellektual mulkka bo'lgan huquqlarini buzadi, balki iste'molchilarning hayoti va sog'lig'iga ham xavf soladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 17 martdagi tegishli farmoniga asosan ushbu turdagi faoliyatni tartibga soluvchi organ Intellektual mulk agentligi va uning hududiy markazlari Adliya vazirligiga o'tkazildi. Davlat organlari va tashkilotlariga intellektual mulk huquqlarini himoya qilishda bir qator vazifalar yuklatildi. Jumladan endilikda bojxona organlari O'zbekiston Respublikasi bojxona chegarasi orqali olib o'tilayotgan intellektual mulk huquqi buzilishi holatlarini o'z tashabbuslari bilan aniqlaydilar va bu haqida intellektual mulk huquq egalariga bir kunlik ish muddatida xabar beradilar. Bundan tashqari, iste'mol tovarlarini ro'yxatdan o'tkazish jarayonida texnik jihatdan tartibga solish agentligi bunday jarayonlarda intellektual mulk huquqiga rioya qilishini nazorat qildilar. Va o'z navbatida Sog'liq saqlash vazirligi huzuridagi farm agentlik dori vositalar, tibbiy buyumlarni ro'yxatdan o'tkazish jarayonidan intellektual mulk huquqiga rioya qilishni o'rganadilar hamda tekshiradilar va intellektual mulk huquq buzilish holati aniqlanganda bunday rasmiylashtirishni yo'lga qo'ymaydilar. Ushbu vazirlik va idoralarga bunday vazifalarni yuklatilishi mamlakatimizda intellektual mulk sohasini yanada rivojlantirishga hamda yurtimizni nufuzini butun jahon miqyosida yanada ko'tarishga hamda mamlakatimizga chet el investitsiyalarini kirib kelishiga keng sharoit yaratib beradi. Seminar treningda tadbirkorlikni rivojlantirish, xizmat ko'rsatish va savdo belgilarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va uning muhofaza qilinishi hamda kontrafakt mahsulotlarga qarshi kurashish bo'yicha tushuntirishlar berib o'tildi. Shuningdek, tadbir davomida Urganch shahridagi yirik umumiy ovqatlanish yo'nalishi bo'yicha faoliyat yurituvchi tadbirkorlik subyektini hamda qurilish sohasidagi yangi xizmat ko'rsatish va savdo belgilari, ya'ni brendi davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar o'z egalariga topshirildi. Bu kabi tadbirlardan ko'zlangan maqsad insofli ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash va ular uchun hamon yangi hamda dolzarb sanalgan intellektual mulk himoyasiga oid qonunchilik talabini tushuntirishdan iborat.